oldinga maqsad qo'ydingmi? Ota-onang qarshi chiqsa, aka-ukang qarshi chiqsa, farqi yo'q, ularga ham qarshi chiqdim, butun dunyoga qarshi chiqdim. Insonning o'rtog'i do'sti bo'lmaydi. Insonning faqat maqsadi bo'ladi. Bo'xting, to'xting. Bu gapni mani gaplarim emas. Degan psixologlar chiqibdi yaqin orada. Hayotda do'stlik bormi o'zi yo'qmi? Kerakmi do'st, kerakmi o'zi, kerak emasmi? Ayol qizlarni bilmadim-ku, lekin erkaklarning o'rtasida do'stlik bor va zarur. Statistika bo'yicha harbiy xizmatda, shifoxonada, o'qishda va trenirovkada orttirilgan do'stlarni do'stligi eng ishonchli sadoqatli hisoblanar ekan. Bu statistika. Insonni nafaqat qiyin kunlarida kerak bo'lsa, do'sti agar noto'g'ri yo'lga kirib ketgan bo'lsa, masalan, qimorxonalarga, fohishaxonalarga agar aralashib qolgan bo'lsa, o'sha bo'ldi bu o'rtog'dan foyda yo'q deb tashlab ketmaydi. O'sha joyga kirib boradi, kerak bo'lsa aroq qo'yilgan joyga boradi. Aroq ichish uchun emas, shu do'stini o'sha yo'ldan qaytarish uchun. Haqiqiy do'stlik choyxona bilan belgilanmaydi. Mavoda choyxonaga kelmayotgan o'rtoqlar bo'lsa, bo'ldi, darhol spiskadan chiqarib yuborish kerak emas. Qaytanga aksincha, nimaga kelmayapti deb xabar olish kerak. Ana o'shanda bu o'rtoqchilik bo'ladi. Aksi boshladik o'rtoqlar. Video darsliklarimiz bor, himoya usullari. 1+1 degan aksiya o'zingiz uchun topa olasiz va qo'shimchasiga biz bitta do'stingiz uchun bepul do'st beramiz. O'sha do'stingizga sovg'a qilasiz, umrbod foydalanishga. Do'stingizni bitta xursand qilib qo'ying. Videoni tanish bilish o'rtoqlarga, do'stlarga jo'natib yuboramiz. Chin do'stimdan ayirmagin Alloh.